Bilasizmi, hozir ming diplomist bo'lsin, magistrda o'qigan bo'ling, professor bo'ling, qanaqadir ilmiy ishlarni yoqlang, ammo sizda shu narsalarni amalda qo'llamasangiz, sizga qaysidir ma'noda moddiy jihatdan mablag' kelmasa, bularni umuman foydasi yo'q, ahamiyati yo'q, e'tibor beringda. Shuning uchun siz qo'lingizda bor narsani, bilimingizni sotishni o'rganishingiz kerak. Ya'ni hammamizni qaysidir ma'noda yashash tarzimiz yanada yaxshilanishi kerak. Qarang, psixologlar juda ham ko'p, ammo kuchlilari kam. Psixologga ehtiyoj har doim bo'lgan, bundan keyin ham bo'ladi. Muammo kimda bo'lyapti? Muammo o'zimizda bo'ladi. Chunki biz o'zimizga, tanamizga kerak bo'layotgan ozuqani beramiz. Ya'ni oziqlanamiz, kiyim kechak kiyamiz, issiq kiyinamiz, to'g'rimi? Biz aqlimizga beramiz, tillarni o'rganamiz, ammo biz ruhiyatimizga, ruhiy holatimizga, shaxsiy rivojlanishimizga qaysidir ma'noda, mana bu menga qaysidir ma'noda biz investitsiya kiritmaymiz, kam kiritamiz. Va bilasiz, menda yana bitta narsa bor, egoizm bor. Man o'zim bilaman dedi. Sen o'zing bilsang, sen buni eplasang, ammo nima uchun seni hech kim tanimaydi? Nima uchun seni daromading yo'q? To'g'ri savolmi? Sen bilasan, o'qigansan, ilming bor, biliming bor, hamma narsani bilasan. Men bu egoizm haqida haddan ortiqda. Agar siz ham hozir mana bu yerda talaba sifatida, o'quvchi sifatida o'tirmas ekansiz, men bularni bilaman deyishda davom etar ekansiz, natijani kutmang. Chunki sizni miyangiz, fikrlashingiz to'xtaydi. Ma'lumot qabul qilishdan to'xtaydi. Shuning uchun eng asosiy narsa, men bilaman degan tushunchani chetga surishimiz kerakda, biz harakat qilishimiz lozim. Ya'ni o'quvchi sifatida o'tirib, talaba sifatida o'tirib ko'p narsani o'rganishimiz kerak. Shunda ko'proq natija bo'ladi.